Demak, uchinchi masalaga yechim qilamiz. 160 gramm foydali sulfat eritmasidagi barcha elektronlar sonini toping degan bo'lsa, bitta narsani tushunishimiz kerak. Agar mana bunday ish bo'ladigan bo'lsa, eritma. Ichida sulfat mana to'la idishda bo'lgan bo'lsa, qolgan qismi suv mana shu. Eritmaning ichida sulfat ham bor. Suvni ham borligini tushunishimiz kerak. Suv ichida demak. Boshlaymiz uni. 160 gramm 10% sulfat tashkil etilgan. Shunday 16 gramm, uni muntaqaga 160 ga bo'lsak 0.1 mol. Bu sulfat. Hop, 160 grammdan 16 gramm tuz olib tashlasak, 144 gramm suvga qoladi. 18 ga bo'lsak 8 mol suvga qoladi. Endi suvda 1 mol suvda 10 elektron bor. 8 ga ko'paytirguncha 80 elektron bo'lyapti. Hop, sulfatni 29 16 8 kira 32 qo'shadigan bo'lsak 77 shkafini 1.1 ga ko'paytirguncha 7.7 elektron bor. Hop, demak 80 ga 7.7 ni qo'shadigan bo'lsak javob 87.7. Shunda javob D.